Begona yurtlarning tongi kech o'tar. Bu yerda quyosh ham boshqacha botar. Yostiqqa bosh qo'ysam tushimga kirib, qishlog'im tuprog'i burnimga urar. Musofir nonining tuzi bor ekan, har bir qadamida ko'zi bor ekan. Sog'indim onamning yopgan nonini, sog'indim otamning nasihatini. Bolamning kulgusi telefonda xolos, yuragimni o'ritar bu sog'inch xolos. Birovga bildirmay yoshim artaman, men hali uyimga yuz yorug' bilan qaytaman. Ey shamol, yetkazgin sog'inchlarimni, uyda kutayotgan jondoshlarimga. Vatan deb yashayman, sog'inib yashayman, arzimni aytaman sirdoshlarimga. Musofirning rizqi butun bo'lsin u, lekin sog'inchlari armon bo'lmasin. Musiqa o'zgaradi, og'ir va tezkor bit, kiradi shiddatli erkakcha va qattiq ovozda aytiladi. Qara, qancha yo'llar bosdim, qancha kunlar o'tdi bedor. Gohida do'st sotdi, gohida dushman qildi xor, lekin taslim bo'lmadim chunki orqamda duo bor. Onamning ko'z yoshi, otamning goriyati bor. Qachon qaytasan deb so'rar jigarim har gal. Sog'inchdan yuragim bo'lak-bo'lak bo'ldi tal-tal, lekin chidayman bu mehnat halol rizqim uchun. O'zbekning bolasi ekanimni ko'rsatish uchun. O'zbekning bolasi ekanimni ko'rsatish uchun. Sovuqda qotganda sog'inch isitar, sog'inchdan yo'qida odamni yutar. Rizqimiz sochilgan dunyo bo'ylab hay, taqdir deb yugurib charchadik. Sovuqda qotganda sog'inch isitar, so'qimunmisiz deb so'rashsa agar, yaxshiman deymiz-u, yutamiz zahar. Yaratgan o'zingsan panohimizda, musofirni qaytar uyi joyiga. Shamol ovozi bilan